ovqatni odamlarga atab qilishganmi? Nishon tumani paxta dalasi fermer xo'jaligidagi sharoit ovqatni ko'rib hayron qoladi kishi. Agar ovqat deb bo'lsa. Jamiyatga ovqat. Suduzi. Mana ovqat chulda berilayotgan non yo'q. Mana. Odamlar o'tib choy yo'q, mana non yo'q. Mana yerga ovqat. Koronavirusga qarshi Rossiya dorisi O'zbekistonga yetkazildi. Rossiya to'g'ridan to'g'ri sarmoyalar jamg'armasi va Himrar dori-darmon shirkati koronavirusga qarshi Avifavir preparatini O'zbekistonga yetkazib bergan. Boshqa kompaniyaning Arplivir vaksinasi ham O'zbekistonga olib kelinishi oldin aytilgan edi. Shuningdek, Avifavir hozirgacha Belarus, Boliviya, Qozog'iston, Qirg'iziston va Turkmanistonga yetkazilgan. Yana 17 mamlakat, jumladan Argentina, Bolgariya, Braziliya, Chili, Kolumbiya, Ekvador, Salvador, Honduras, Kuvayt, Panama, Paragvay, Saudiya Arabistoni, Serbiya, Slovakiya, JAR, Birlashgan Arab Amirliklari va Urugvayga eksport qilinishi rejalashtirilgan. 2020 yil mayda Avivavir Rossiya Sog'liqni saqlash vazirligining guvohnomasini olgan va COVID-19 infeksiyasini davolashga mo'ljallangan dunyodagi birinchi preparatga aylangan. O'zbekiston Dubayga parvozlarni ko'paytirdi. Joriy yilning 5-oktyabrdan boshlab Toshkent, Dubay, Toshkent yo'nalishi bo'yicha parvozlar haftasiga 2 marotaba amalga oshiriladi. Joriy yil 4-sentyabrdan boshlab O'zbekiston 5 mamlakat bilan xalqaro parvozlarni tikladi. Unga ko'ra, Toshkent, Dubay, Toshkent yo'nalishi bo'yicha parvozlar haftada 1 marta juma kunlari amalga oshirilmoqda. Shuningdek, Turkiyaga haftasiga bir necha bor parvozlar amalga oshiriladi. Toshkent, Frankfurt, Toshkent, Toshkent, Olmaota, Toshkent, Toshkent, Bishkek, Toshkent yo'nalishlarida esa haftasiga 1 marta parvoz amalga oshirib kelinmoqda. Hukumat qat'iy karantinga qaytish haqida qaror qabul qilishi mumkin. Karantin bu kundalik hayotimizdagi asosiy so'zga aylandi. O'zbekistonda 15 avgustdan boshlab karantin choralarining keskin yumshatilishi va odamlarning ijtimoiy masofa saqlash, niqob taqish kabi choralarga bepisandlik bilan munosabatda bo'lishni boshlashi. Buning oqibatida esa yangi bemorlar aniqlanishi bilan bog'liq kundalik raqamlarning ortib borishi. Ekspertlarning ikkinchi to'lqin va kuz-qish mavsumida bemorlar ko'payishi borasidagi bashoratlari mamlakat yana kuchaytirilgan karantinga qaytadimi degan savolning takror va takror kun tartibiga chiqishiga sabab bo'lmoqda. Xo'sh, O'zbekistonda COVID-19 bilan bog'liq vaziyat yomonlashsa qanday chora-tadbirlar ko'riladi? Agar vaziyat yomonlashsa yana karantinga yopilish ehtimoli haqida aniq ma'lumotni bilish mumkinmi? Ushbu savollarga O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzuridagi sanitariya-epidemiologik nazorati davlat inspeksiyasi boshlig'i Nurmat Otabekov javob berdi. O'zbekiston hukumati agar COVID-19 qayd etish holatlari yuqori tezlikda oshib boraversa qat'iy karantin choralariga qaytishga qaror qabul qilishi mumkin. So'nggi kunlarda har kuni 600 dan oshiq yangi holatlar qayd etilyapti. Chunki aholi karantin qoidalariga to'la rioya etmayapti. Virusning keng tarqalib ketishi ehtimoli yuqori, buning natijasida esa vaziyat og'irlashishi mumkin. Hukumat esa vaziyatdan kelib chiqib, bir qator cheklovchi choralarni, jumladan qat'iy karantin joriy qilishga majbur bo'ladi. Dunyo bo'yicha O'zbekiston pandemiyaning birinchi to'lqini davrida kuchaytirilgan karantin choralarini qo'llagan ikkinchi mamlakat bo'ldi. Bundan avval Qozog'istonda birinchi to'lqin davrida karantin choralari ikkinchi bor kuchaytirilgan edi. O'zbekistonda so'nggi bor kuchaytirilgan karantin 10 iyuldan 31 iyulgacha deb e'lon qilingan. Keyinroq u 15 avgustgacha uzaytirilgan. Agar Respublika maxsus komissiyasi yana karantinni kuchaytirgudek bo'lsa, u qanday bo'ladi? Bu haqda mutaxassis shunday deydi. Fikrimcha bu, lekin 2 oy avvalgidek keng ko'lamli karantin bo'lmaydi, biroq epidemiologik vaziyatni barqarorlashtirishga yo'naltirilgan turli variantlar bo'lishi mumkin. Respublika aholisi muayyan va oddiy majburiyatlar, niqobni to'g'ri taqish, ijtimoiy masofani saqlash, antiseptiklardan foydalanish va qo'llarni tez-tez yuvish mas'uliyatini unutmasligi kerak. Eslatib o'tamiz, ayni vaqtda O'zbekistonda koronavirusga chalinganlar 53667 nafarni tashkil etyapti. Ularning 49832 nafari sog'aygan, 445 nafari vafot etgan.
Qozog'istonda o'lim jazosi rasman bekor qilindi. Qozog'iston o'lim jazosini bekor qilish to'g'risidagi xalqaro protokolga qo'shildi. Birlashgan Millatlar tashkiloti shtab-kvartirasida Qozog'istonning tashkilotdagi doimiy vakili Qayrat Umarov fuqarolik va siyosiy huquqlar to'g'risidagi xalqaro paktning o'lim jazosini bekor qilishga qaratilgan ikkinchi fakultativ protokolini imzoladi. O'lim jazosini bekor qilish to'g'risidagi protokolga qo'shilishini mamlakat prezidenti Qosim Jomart Toqayev Birlashgan Millatlar tashkiloti bosh assambleyasining 75-chi sessiyasidagi nutqida e'lon qilgan edi. Mamlakatda 2003 yildan beri o'lim jazosiga moratoriy e'lon qilingan. 2004 yildan beri ushbu jazo o'rniga bir umrlik qamoq jazosi amal qiladi. Prezident yangi qonunni imzoladi. Ta'lim to'g'risidagi qonun prezident tomonidan imzolandi. Qonunga muvofiq ta'lim turlari quyidagilardan iborat: maktabgacha ta'lim va tarbiya, umumiy o'rta va o'rta maxsus ta'lim, professional ta'lim, oliy ta'lim, oliy ta'limdan keyingi ta'lim, kadrlarni qayta tayyorlash va ularning malakasini oshirish, maktabdan tashqari ta'lim. Umumiy o'rta ta'lim 1-9 sinflarni o'z ichiga oladi. O'rta maxsus ta'lim akademik litseylarda 9 yillik tayanch o'rta ta'lim asosida 2 yil mobaynida amalga oshiriladi. Professional ta'lim boshlang'ich, o'rta va o'rta maxsus professional ta'lim darajalariga ajratiladi. Boshlang'ich professional ta'lim kasb-hunar maktablarida 9 sinf bitiruvchilari negizida kunduzgi ta'lim shaklida 2 yillik integratsiyalashgan dastur asosida bepul amalga oshiriladi. Qonunga ko'ra davlat oliy ta'lim, o'rta maxsus professional ta'lim muassasalari va ularning filiallari, shuningdek davlat ishtirokidagi oliy o'rta maxsus professional ta'lim tashkilotlari va ularning filiallari prezident yoki hukumat qarorlari bilan tashkil etiladi. Nodavlat ta'lim muassasalarini tashkil etish ularning ta'sischilari tomonidan amalga oshiriladi. Nodavlat ta'lim tashkilotlariga litsenziya ta'lim sifatini nazorat qilish davlat inspeksiyasi tomonidan beriladi. Shuningdek, mazkur qonun bilan 1997 yil 29 avgustdagi ta'lim to'g'risidagi hamda kadrlar tayyorlash milliy dasturi to'g'risidagi qonunlar o'z kuchini yo'qotdi. Ushbu qonun rasmiy e'lon qilingan kundan e'tiboran kuchga kiradi. Mobil qurilma xarid qilishda uning IMEI kodi ro'yxatdan o'tganligini tekshirib oling. 24 sentyabr kuni Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida IMEI kodlarini ro'yxatdan o'tkazish bilan bog'liq masalalarda ko'rilayotgan chora-tadbirlar to'g'risida brifing bo'lib o'tdi. Brifing O'zbekiston telekommunikatsiya tarmoqlarini boshqarish Respublika Markazi Davlat Unitar korxonasi direktori Bobur Tillaboyev ushbu tizimni joriy etishdan maqsad mobil qurilmalarning IMEI kodlarini ro'yxatdan o'tkazish tartibi haqida ma'lumot berdi hamda so'nggi vaqtlarda ijtimoiy tarmoqlarda yuzaga kelayotgan fikr-mulohazalarga o'z munosabatini bildirdi. Ta'kidlanganidek, mamlakatimizda mobil qurilmalar kodlarini ro'yxatga olish tizimi joriy etilgan. Bu tizim dunyoning ko'p mamlakatlarida amaliyotda qo'llanib kelinmoqda. Ushbu tizimni joriy etishdan maqsad iste'molchilar huquqini himoya qilish, respublikamizga sifatsiz mobil qurilmalarning kirib kelishi hamda uning noqonuniy savdosining oldini olishdir. Jismoniy shaxslar mobil qurilmalarning IMEI kodlarini ro'yxatdan o'tkazish uchun pasport ma'lumotlari, telefon raqami va mobil qurilmaning IMEI kodini taqdim etishlari talab qilinadi. Ro'yxatdan o'tkazish uchun taqdim qilinayotgan mobil qurilmalarning Davlat bojxona qo'mitasi tomonidan o'rnatilgan bojsiz olib kirish normalariga rioya etilganligini tekshirish maqsadida shaxsning pasport ma'lumotlariga asosan fuqaroning O'zbekiston Respublikasi chegarasini kesib o'tganligi to'g'risidagi ma'lumotlar tekshiriladi. Shu maqsadda tizim operatori Vazirlar Mahkamasi huzuridagi Davlat personallashtirish markazi bilan elektron axborot almashuvini yo'lga qo'ygan. Biroq ro'yxatdan o'tkazish masofaviy yoki onlayn tarzda amalga oshirilayotganida ro'yxatdan o'tkazuvchi shaxs bilan tizim operatori o'rtasida bevosita kontakt bo'lmasligi sababli fuqarolarning pasport ma'lumotlarini aynan shu shaxsning o'zi yoki boshqa shaxs tomonidan taqdim qilinayotganligini tizim orqali aniqlash imkoni yo'q. Shu sababli hozirda uchinchi shaxslarning pasport ma'lumotlaridan foydalangan holda mobil qurilmalar kodlarini ro'yxatdan o'tkazish hollari kuzatilmoqda, deydi mutaxassis.